Qiz kerak. Tema kerakmasmi? Tinchlikmi? Вот это поворот! Xotin kerak, uylanaman. Ey, jinni, xotinni средистан qidirasanmi? Oila qurish uchun sevgini o'zi yetadimi? Bu средиста onaxon, otaxonlar o'tiradigan joy deb o'ylaydi shekilli, a? Hozir bilasanmi qanaqa javob keladi? Sizga yana nima kerak? Sevgi nima? Sevgi bu o'yin. Sevgi bormi? Atrofi o'rmon. Xunukligim uchun yigitim yo'q. Bechoragina. Milfa kerak, men 2012 man. Личка yozing, gap bor. Ey, geymi bu? Go. Tasavvur qilyapsizmi? Endi 2012-yil bolachani ham o'zini milfasi bor. Agar shu yo'nalish sizga yoqadigan bo'lsa, qachon obuna bo'lasiz?